Bosma. Qayerdamiz? Qayerdamiz? Biz uyimiz edi-ku. Bizni uyimiz edi. Uy, biz oltin biryanilarimiz qani? Oltin biryani rostdan ham. Ye, qayerda bo'lib bo'ldi? Anaqa- Bu yerda вообще bizni uyimiz Ya shahar qayergadir. edi-ku, biz qayerdamiz? Biz qayergadir kelib bo'ldik. Biz manimcha bolalar sarsir bezovta qilib hamma joyga borganimiz uchun shu yoqqa tushib qoldik Voy manimcha. Do'stlar, tashlandiq joyga o'xshaydi. So'rashib olaylik. Ha, so'rashib olaylik. Kelinglar, so'rashib olamiz. Do'stlar, bugun man Hacker Error 777 Serkvey salomlash. Yo, hammaga salom do'stlar. Bu men Serkvey va bugungi videoda biz просто turdik va qanaqadir tashlandiq joyda paydo bo'lib qoldik. Bilmayman, kim qildi, qanaqa jodugar, bodugar qilgandi. Jodugarimiz. Javlon, salomlashma. Yo, hammaga salom obunachilar. Bugun man Javlon Pro. Bugungi videoda esa biz tashlandiq joyda turib bo'ldik. Mana xullas videoni boshlaymiz. Kechlashtirmaymiz. Ketdi xullas. Va ketdi. Ketdi. Ketdik. Birinchi nima qilamiz, Javlon? A, выживание qilamizda. Ani sandiqda nimadir bo'lishi, ana kiyimlar olib. Sandiqda bor edi-yu, esimda. Hamma qilich bor. Qilich oldim, mana bunaqa oldim. Non. Xillafama olinglar. Mana bunaqa ham oldim. Bunaqa bor ekan, yes. Kamon bor, kamon. Kamonini oldim. Menga narsa qolmadi. Qilich kim oldi ikkita? Men bitta oldim. Mana men bitta oldim. Men topor olmabman. Ha, yo'q. U, menga qilich yo'q. Bo'ldi. Qani? Menga ham qoldirmadinglar qilich. Kimda ikkita qilich? Menda bitta qilich. Qarasam bitta, ha, bitta. Kim bunaqa narsani olmadi? Olinglar bunaqadan ham. Ha, men oldim. Islom, olmabsan. Olmabman. Menga Bo'ldi. kim yana кирка ni olmadi? Men кирка oldim. Hamma narsa menda bor. Menga kichik bo'lar. Saniki. Bor, saniki. Qani menga qilich? U solmabsan shekilli-da. U bizda shaharimizda qilich sovg'a olish kerak edi. Ha, biz sayyorga chiquvdik. O'shanda adashib uxlab qoluvdim men. Undan keyin bilmayman. Kimdir bizni uyiga tashlab ketgan u. Mashinani topish kerak. Qanaqa mashina? Islom? Mashina. Bu sanga nima? Yangi Minecraft edimi? To'g'ri. Mashina 3.23 Minecraftda bo'ladi. 3 nuqta necha? 23. Men o'zim qilich qilib olaman bo'lmasa. Fakel bormi? Men ovqat oldim. Mana buzyapman, buzyapman, buzyapman. Bo'ldi. Qilichin qani hozir? Faqatdan bilaman, otmanmi? Nimaga bizni qilichimiz yo'qolib qolyapti? Mana Men tosh to'plab kelyapman. yetarli bitta. Aytgancha monetlarni ham buzib tashi, manaqa joylarni iplar O'rgimchak joylar. buzib tasha. Ha, o'shada. Верстак. Men ikkita olma olyapman. Bo'ldi qilich. Menga Jamoa hammaga yetdimi olma, men ikkita olyapman. Ha. Ha, yetdi hammaga. Menga yetibdi. 37 ta menda. 37 ta olmasmi? Hozir monetlar buzib chiqish kerak emas Menda joylar. ikkita кирка. Naqadar? Ikkita tosh buzadiganman. Kimga yetmadi? Hammaga yetdi, menda bor. Men hozir кирка. Menda 3 ekan. Manimcha, sen sayrga chiqayotganda bitta olyapsan, bu yerda yana senga ikkita berishibdi bonusga. Bonusga o'rgimchak beradi. Monetlarda. Zombi bor ekan. O'ldirib qo'ydim. Aytdi, kim eshitdi? Man eshitmadim. G'orda yuribman. Uylarda bekitib olishga yaxshilab, yana uy ham, eshik ham qilib qo'yishim kerak uyimiz uchun. Uyimni Voy. Uzoqqa sayr qilamiz demak. Man 26 ta. Man 26 ta tosh. Nimaga toshlarga kerak? A, bo'ldi, tushundim. Sizlar toshli narsa qilasizlar уже. Toshli kirkami shuda? Manda ham qilich bo'lgan bo'ldi, qilich qilaman. Ey. Yi 4. Hech kimda ikkita qilich emasmi? Manda вообще qilich yo'q, man olmadim 100%. Usmon, sanda uchta qilich bo'lsa kerak. Ay, unda. Man qilichim qani mening? A, qilich yana turibdi inventaringda, ko'rdim. Manda qilich yo'q. Mana to'g'irlayapman. Qilich. Sandig'ingga solib qo'ygandirsan, sen sandig'ing bor Voy, Usmonbek. Kaltak o'rabmiz, kaltak. Yaxshilab borib boraman. Kaltak olaman shu to'rttagi. Mo'yatlarni ham bekitaman. Sayrga chiqqanda tosh unaqa toshli narsa olish kerakda. Yo'q. Manda 43 ta, 45 ta bo'ldi manda. Ay. Mo'yatlarni ham bekitib chiqaman. Kaltak bo'ldi. Voy, yana menga daraxt kerak ekan. Qilich, kirka qoldi. Va topor qoldi. Bo'ldi. Daraxt menga yana kerak ekan. Daraxtlar menga ko'p kerak ekan. Men hali tosh ham olmadim. Manda 51 ta tosh. Ana olyapman. 55 ta. Yo'q, hey, sanda 64 ta bo'lay deyapti ekan. Qornim ochib qoldi. Ha, pechka bor. G'orga anaqa ro'yxatga chiqaylik. 59 ta bo'ldi. Ikki 64 ta qolib bakadi. Man toshli narsalar qilib 60 ta. Ya'ni 2. Yana eshik. Qanaqadir boramizmi, do'stlar? Hozir. Kimgadir yarimta bering. Yo'q, shart emas. Menga ber. Sanda bormi? Menda yo'q. Remont qilaylik. Rostdan remont qilish kerak. Hozir daraxt uchun, hozir daraxt. Man bekityapman-da kerakli emas joylar. Qizil qopqon. Singan joylar. Bo'lmasa, bizni uyimiz bo'lmasa ham remont qilaylik. Uyatga tuzuminglar bu yerda ko'p E, mani kim mani urdi? Skeletmi? Skelet yerda ko'ryapman. Qochinglar, yerda skelet bor ekan. Qani? O, anu uzoqda. Uni, i. Ana yana Qani? qani eshik qilib olay. Ha. A, jichi uzoqda-da, ko'rmayapsan. Chiqib ketibdi, yig'ilib. Bo'ldi, eshik qilib oldim. Manda ham kamon bor, o'tib tashlayman. Ana, endi toshdan berib tur, Islom. Ha? Toshdan berib tur. Daraxt qilib olay o'zimga zo'r. Kamon bilan Boltam qani? Hop, hozir. Manchi, kim man boltam qo'yadi? Man emas. Voy, nimaga man tash? Boltalar. Creeper man portlab o'ldirib yuboradi-da. Ketdik tez-tez uyga. Hop, boshqa kun qidirma boltani, tez-tez uxlaylik. To'g'ri, kel. Kelyapman. Islom shetda. Ha, bu yerdan. Islom mani jonimga tur. Mani jonimdan tur. Amay. Men yerda uxlar. Men uxlayapman. Xayrli tun o'rtishlar. Do'stlar. Xayrli tun. O, Спокойной ночи. Ana. Sen yog'oq chiqib qo'y. Спокойно. Patata deb qo'yaman, ha, derdik. Potato. Qayerqa boramiz? Yana ye bo'ldi. Endi do'stlar, mayli. Cho'chqa kerak emas, menda ovqat ko'p. Qayerqa boramiz, do'stlar? Mana hozir toshni olib olay, menga hech kim bermadi-ya tosh. Ha, xo'p, men senga yarim beraman. A, уже kirma. Ha, day ber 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 ber. Mana men. Beraman. Berla. Yarmini ber. He, 64 ta. O, rahmat. Ha. Hammasini berib yuborman, o'zingga narsalar qilding. Ha. Yo'q hali. Hozir qilib beray, men yarmini unga beraman baribir. Xo'p, qayerqadir mangacha Qilich, Kesilgan daraxt ko'rdimda hozir. qani? Palkalardan. Kirka. Daraxt bor ekan. Ey do'stlar, Unda. men bu yerdan uzoqqa ketdim. Bunda. O'ylanaman. Rahmat, ha, Islom, men senga 53 tasi hali bor. Mana Men tog'iga chiqaylik. Ishi, balota bor ekan bu yerda. Mana bugun. Bola, zo'rligini. Bekitib ketaylik. Do'stlar, qaranglar. Qani? Men qayerqadir kelib qoldim, болото ekan. Ha, bo'ldi, bildim. Manimcha sen aytdadirsan. Ha, to'xta. Yo'q, aqqa emas, to'g'riga yur. Ha. Aqqa emas, aqqa yurmanglar, shaqqa yuraylikmi a? Griper bor ekan. Ehtiyotroq. Olma yeb turaman ungacha. Menda 3 ta olma. Manda hali qo'rni o'q, вообще to'q. Menda ham to'q. Steak yoqtiradi. Ana uchta. Manda steak hali ko'p. Menda ham 3 ta qoldi. 3 ta olma. Hammaga 3 tadanmi? Maniki bitta. Maniki bitta 64 tadan. Ko'mir bor ekan, ko'mirni qilib turaylik. Sen o'sha tug'di, menga bilinyapti. Menga daraxt topib beringlar. Do'stlar, men ko'mir chopyapman, hozir ko'mir ko'rinib turadi endi. Griper ehtiyotroq bo'lamiz. Ovqat ko'p, lekin ko'mir Kamon nimaga menga kelib bitta kamon? Ha, skeletdan tushib qolibdi. Ko'mir chopib olib. Necha minut yechamiz? 10 minut bo'libdi. Ha, yana jichcha yechib olaylik. 15 minut yechsak endi kamroq bo'ladi просмотр lar. Mayli. Hali Mani ham ko'p yoryapti. Nima qilyapsan? Ko'mir yig'yapti. Qayerdasan? Ha, yana Ha, bu Islom ekan, men birdasi bo'lyapman. Qalaysan, Islom? Nimaga senga daraxt kerak? Ko'mir kerak. O'zimga nima qilaman? Temirli narsa. Temirni daraxtdan qilmaydi. Yo'q, menda tosh bor. Echki. Ha, menga nimaga echki kerak? Rostdan echki. Aytgancha, bizda bolishlar bor-u. Bolish emas, bolish nima? Bolish deyiladi. Voy, bolish deyman. Yotoqxona nima ismi? Ha, o'sha kravatda. Kravat, kravat. Ikkimda верстак bor. Верстак uyda bor-u, ketdik. Yo'qotdi. Uy qaytdamish. Ketdik. Addi qilyapsanmi, Islom ke? Ke, topib beraman uyingni. Esingdan ham chiqarib qo'yibsan uyni. Yo'q. Ana aytdim-ku. Menda ikkita voy. Если уже nimadir keldi. Kurka ko'payib ketdi. Mana nimadir topay shu. Voy, uzr, uzr, uzr. Mana nimadir shu topay. Ayo, tog'lardan topaman, tog'lar. Tog'ning tepasiga chiqaylik, cho'kkasiga. Yana tog'larni chopib chiqaylik, xayrlashib olamiz obunachilarimiz bilan. Mana birinchi kun, bir kun yashayapmiz hozir. Jala chiqdi. 2 kun degan. Aha, 2 kun yashayapmiz. Bu yerda chiroyliligini, suv bor ekan. Undan shu yerda kech bo'lsa, obunachilar bilan salomlashib olamiz, xayrlashib olamiz. Chiroyliligini. Desam, Tog'ning cho'kkasidan chiroyli ekan. Ha, hech narsa topolmayapman. Boraylik do'stlar, unaqa. Ona katta tog' bor ekan, toshli. Ona. Xayrlashib olsaymi ekan? O'nta, ha. 12 boraylik. Ilk chiqish desangiz unaqa boramiz. Yana tog' bor ekan shu yerda. Do'stlar. Javlon qanisa sanmami yoki kimmi? Kim bu yerda shuncha fakellar qo'yib tashladi? Bu hacker Men yeri. qo'ygan. Ke baqa Islom. Javlon chiqdingmi? Ey, Javlon baqa ke, san tog'larga kirib ketibsizlar. Ha, mana man. Tez tez. Islom chiqdi. O'ni toqqa borib xayrlashib olamiz kechqurun bo'lsa. Ikkita qilish yo'q. O'ni toq bor, ko'ryapsanmi? O'ni uzun. Man seni уже topolmay qolyapman. Mana bu yerdamiz, Hozir Javlon. tepaga chiqay. Bo'ldi, Ana ko'rdim, ko'rdim, ko'rdim. Hali video davom etaveraylik. Qara, hozir o'zimga Kech bo'lib ketdi-da, ammo. Qara, hozir o'q o'zimga tushadi. Ko'rdilaringmi? Men hali bitta o'q ham ishlatmadim. Voy, itarman, sen itarding. Yo, zo'r tushirdim. Hozir men ham tushiraman o'zim. Kim otdi? Nega bishyapsiz? A, xo'p, bo'ldi, xayrlashaylik xullas. Balki xayrlashmaylik. Ketdik. Aha, xo'p. Ketdik, orqamdan yurish. Men Makka bugun. Ketdi Islom haker aytgancha uzr. Haker Hero 777. Ey, uncha uzun neki. Kanaling nomi uzun. Ota-onalar shunday qo'yishgan. Ota-ona. O'zing qo'ysang bular. O'zi qo'ygani bilinib turibdi. O'zi qo'ygan ota-onang haker Hero deganlarini biladimi? Uni o'zi haqiqati nima edi? Islom. Islom. Ha. Haker dassanu, haker. Minecraftlarni buzadigan narsani serverlar. Mana Serkveyda haqiqati Firdavs, mani haqiqat Javlon. O'zi Javlon bilinib turibdi. Jalol O'zbek Pro buni haqiqiy. Mana shu xayrlashamiz. Voy voy voy. O. Hozir endi ham baqa kevol, kevol. Bo'ldi, qornim to'yib oldi. Kevol Islom, kevol. Keldi. Xayrlashamiz. Kevol. Kevol Islom. Keldi, xayrlashaylik. Biz xayrlashamizmi yoki yo'qmi? O'lsang o'l. Ikkalamiz xayrlashaveramiz. Yo'q, Islom bilan xayrlashaylik. A, Islom mani itarib yubordi, men uni o'ldirdim. Endi qayerdan ko'raman? Ikkalalaring hozir. Voy Islom. Bekorga unaqa qilding-da, ishonch alamini oldimda endi. Ko'p ikkalamiz Islomni esimizdan chiqarmaymiz. Mana Do'stlar va hammaga xayr. Bugun sizlar bilan Sirkva edi, Javlon O'zbek Pro edi va sizlar bilan Islom edi. Hacker. Hacker, ну короче, Error 777. Hacker Error 777 edi. Do'stlar, Hacker Error 777 edi do'stlar bilan. Mayli, hammaga xayr do'stlar. Xayrlashib olinglar sizlar ham bolalar. Xayr hammaga. Biz sizlar bilan Javlon O'zbek Pro edi va Serkvey va Hacker Error 777. Xullas, like va obuna bo'linglar. Yoqqan bo'lsa, xo'p, hammaga xayr obunachilar va Like va obuna do'stlar. qo'yinglar. Hammaga xayr. Yo!